Biz Londondagi Kingsman ateliyesidanmiz. Balki biz haqimizda eshitgandirsiz. Bugun yangi davr boshlanadi. Bir daqiqa, hozir hammasini ko'rasiz. Kingsman bilan xayrlashing. Bu yerda birozgina dunyoni qutqarish kerak. Stesmanga xush kelibsiz. Biz sizning amerikalik hamkasblaringizmiz. Endi birgalikda ishlaymiz. Boshladikmi? Bizda aql, mahorat, sizda esa sakragichmi? Bu lasso. Ishontira olmadi. Mana bu g'irt amerikancha. Turgan gap. Xulqatvor erkak kishining yuzi. Bu nimani anglatishini bilasizmi?